Navbatdagi mashinamiz Kia. Og'a, assalomu alaykum. Mashina nechanchi yil ekan? 2023 yil salon ekan. Aha. Kilometrlari necha yurgan? 25 500 kilometr o'zini halol yurgan пробег i. Краска lari? Краска si bamperidan bamperigacha toza, любой проверка ga tayyor mashina. Родной. Родной, xudo xohlasa. Narxi qancha deb tursiz? Narxi 415 million so'mdan, kelishamiz. 415. 400 larga bitami yo? Yo'q, og'a. Ondan balandda. Ondan balandda bor. Bo'ldi. Telefoningizni ayting, og'a. 97lik 022 05 50. 5 50. Ishlarni tushirib qo'yamiz. 410dan balandda. Kimga kerak bo'lsa, shu do'stlari bor. Mashina абсолютно родной deb turibdilar. Чехол lar родной, полик tashalgan. Kia Sorento. Continental крышка lar. R18. Yaxshi, og'a? Savdo olib borasan? Bormi yana mashinangiz? Bittadan shumi? Bormi yana? Equinox bor, keyin Kia Sonet bor, Nexia 3 bor. Keyin Equinox tushiramiz. Bu nechanchi yil? 2023 2024 salondan xarid qilingan mashinamizni bosib o'tgan masofasi 15 ming kilometr, o'zini halol yurgani. Bir qo'l hisob ma'lumot. Mashina narxi 420 million so'mdan, kelishamiz. 400 mingdan kelishiladi. Ava. Shu nomerda uraveradilar. Ava. Biz tushirib beramiz. Kilometrlar lekin oz ekan. So'rab turibmilar, og'a? So'rab turibmilar? Necha so'rab turibdilar? 405 million so'm qiymati bor. 405 dan balandda bo'lsa berajaksiz. O'zi necha olingan bu? Tushunmadim. Necha olingan bu? Bahasi. Salon narxi 472 million buni. 470 dan shuncha tashlabdi shunda. Ava. Mashina bir Mashina qo'l. Bir qo'l hisob ma'lumot. 24 09 20. 2024 yilda salondan bir qo'l hisob ma'lumot. 410 dan bo'lsa, baland bo'lsa berasiz. 410 dan tepasidan va aytamiz. Eng Sonetdan tushirib beramiz. Bu Sonet nechanchi yil bu? Sonet 2024 yil. 24 yil ekan. Sonet. Пробег i necha buni? Пробег 37 ming kilometr. 37 ming kilometr. Eng full bo'ladi. Eng full pozitsiyasi. Buni narxi necha? Buni narxi 197 million so'mdan, kelishamiz. 197 dan kelishib beriladilar. Краска si родной. Краска si родной. Bamperini Ozgina nima degan bamper ekan? va detal Oo, baribir deyadi u. Kuchuklari bor. Oo, birov deyib o'tib ketishi mumkin turgan vaqtida. Mashina eng full bo'ladi. Сиденья lari sovutadi, rullari qizdiradi, lyuklari Lyuklari bor, bor ekan. Havo. Keyin akustika ham Bose akustika. Bose. Mashina ish qilib, Tayyor. Полный haydashga tayyor. Bo'ldi. Экономичный mashina. Buni hozirgi oxirgi narxini vaziyatda. necha aytib berasiz? Buni bahosini 195 million qilib beraman. Bo'lishi. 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 Bo'ldi. Shu quyidagi nomerlar Alloh, xudo uraveradilar. xohlasa variantlarimiz bor. Xohlasalar mashinalar bo'lsa, barter ham hisoblab olamiz, kredit ham chiqarib beramiz. Yetmaganini misol 1 oy, 2 oy Durib durib ham beramiz. beramiz, ava. Qiziqqan odamlar bo'lsa, ko'rib telefonlashib gaplashaverasizlar. Yaxshi og'a, sog' bo'ling. Rahmat og'a. Yaxshi, sog' bo'ling. Navbatdagilar. Mana buni egasi yo'q ekan. Yo'q ekan, egasi yo'q. Shunday. Ko'p tutmoshdi. Ariza bor. Egasi yo'q ekan. Biz boshqa yo'q. Tushsa bo'ladimi? Navbatdagi mashinamiz Malibu 1. Ikkinchi pozitsiya ekan. Original sakadiskalari. Sitrov. O'tiring, og'a. Tushmang, shart emas, o'tiring. Nechanchi yil, og'a? 13 yil, ikkinchi pozitsiya. Lyukli variant ekan. Puli necha deb tursa? Aytib qo'yasiz. Пробег i necha dedim? 52 ming. Telefon ayting, og'a. 99 99 276 276 92 06. 92 06. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Malibu. Og'a, sizdanmi? Aha. O'tgan safar tushirdikmi ya? O'tgan hafta. Ya tushirmadik o'shadan. Nechanchi yil bu? XLni o'zimi? XLni o'zi ekan. Radarlar ham, narsalari bor. Narxi necha aytdi usta? 340 dan qaytib beriladi. Краска si? Абсолют родной. Полик tashlangan. Чехол родной. XL. Radarlari, автопарковка lari bor. Слепой zonasi bormi? Слепой zonalari ham bor bularda. XL eng full varianti. Eng qadalgan narxini ayting, og'a. Kelaversin, kelishamiz. Kelishib berasiz. Iyadan mashina. Bir qo'l mashina. Narxi qancha dedingiz? 300 340. 340. Telefoningizni ayting, og'a. 90 91 17 48. 40 8. Yana mashina bormi? Seltos. Assalomu alaykum. Assalomu Yaxshimisiz? alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Nechanchi yil bu? 23. 23. 97 yurgan. Краска si nechikmi? Yo'q. Краска si родной. Necha bo'lsa berasiz buni? 380 bo'lsa beraman. 380 dan naqd taqilgan, a? Ha. Ayting nomeringizni, og'a. 99dan 99 929 929 yo'q, 59 ha, 59 75 67. 75 67. Ha. Telefon chiqaverasiz. Bu oxirgi pozitsiyasimi? Eng full pozitsiyasi ekan. 7 odamni berdingiz. Xo'p ekan. 97 631 kilometr ekan. Telefonlarni aytdilar. Yaxshi, og'a, salomat bo'lasiz. Bo'ldi, rahmat. Yaxshi. Prado egasi bormi ekan? Prado. Pradoning egasi yo'q ekan. Og'a, sizdanmi? Sizdanmi, og'a? Tushirsak, ha, tushirmaymi? Yaxshi.